Assalomu alaykum chorva olami obunachilari hamda ena-bola sigir ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida Kalvak qishlog'ida, o'zimizni qishloqda bitta akamizni yaxshi bitta sigirlari bor ekan. Shuni sizlar uchun mana sotuvga qo'yyapmiz. Aka ukalar, molni zo'rini boqaman. Ikkita emas, bitta boqaman. Zo'rini boqaman degan akalarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Kanalimiz rivoji uchun aka ukalar like, подписка ni bosib, поддержка qilib yuborasizlar. Kommentariyaga mol yoqqan bo'lsa, mashalloh, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar aka ukalar. Molni zo'ri akalar. Ikkita emas, bitta boqaman. Zo'ridan boqaman deganlarga. Zoti чёрный пёстрый, привозной Rossiya aka ukalar. Kurashchi 2 dona ekan. Mol juda yosh narsa. Birinchi qoringa ekan. Bolasi mana buqacha aka ukalar. Bolasi ham buqa. Mana. Yoning sog' bugun. Sovqotmasin deb mana o'rab ham qo'yishibdi bolasini. Mol вообще zo'r, класс narsa aka ukalar. Enasini qaranglar buni, enasini. Enasini qaranglar molni akalar. Aka, buni 10 litr sutiga garantiya, xudo xolasa. Suti bor, 10 litrga beraman. 12 ta suti bor ekan, 10 litrga beraman 2 litr deyaptilar. Pasaytirib yetyapti. 2 litr pasaytirib yetyapti ekanlar. Oxiriga qarab ag'a. Oxiriga qarab. Ag'a, oxiriga qarab mashina kelib xohlasalaring sinab, sog'ib ketaverasizlar akalar. Yaxshilab ovqatni berilsa 15 litr ham beradi. 15 litr ham beradi deyaptilar mana. Mol zo'r. Menikida shu kepakni o'zini yeb 12 ta beryapti. Ana. Kurashchi 2 dona. 2 dona. Kurashchi 2 Kuragini dona. chiqargan. Kuragini chiqargan ekan. Birinchi timsa, yosh Birinchi qiz bola timsa. Kichkina qizlari sog'sa ham indamaydi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Molimiz juda yuvosh. Bo'ylari 1.50 ekan akalar, katta mol. Kichkina mol emas. 1.50 ekan molni bo'yi. Sog'inlari ham. Yuvoshligini ko'rsatib ber jiyanim. Sog'inlari ham. Yuvoshligini ko'ringlar akalar. Yosh bolalar ham bemalol kelib sog'ishaverar ekan mana. Mol zo'r. Toza чёрный пёстрый aka ukalar. Rossiyadan kelgan, привозной Rossiya. Bolasi ashada qochib kelgan, ha? Bolasi asha Ola o'zini zotidan. O'zini zotidan ekan mana. Ashada qochib kelgan ekan. Endi molxonamiz hozir jicha qorong'ilik qilyapti akalar. Kechroq kelib qoldim. Endi kechroq olyapmiz. Sovuqligiga mana ustilarini o'rab qo'yibdilar. Sovqotmasin deb. Toza чёрный пёстрый ekan bola ham. Привозной Rossiya ekan akalar. Endi aka, buni narxi qiziqda obunachilarga. 48 million. Biz yo'lida ketaveramiz. Bo'lakda 55 million deb boradi, biz 48 million yo'lida. 48 million kami bor, ha? Kami bor. Baraka Kami bor. topsin odamlar. Bo'ldi. 48 million kami bor. Aka, endi shu obunachilar uchun yana 500 ming kami bor qilaylik. 47,5 ozgina kami bor. 47,5 ozgina kami bor. Mana 47,5 kami bor ekan akalar mana. Kami bor ekan. 47,5 ga mana kami bor ekan. Akamizga bemalol birdami, ikkidami qizig'i yo'q ekan. 24 soat telefon ishlaydi. 24 soat telefonlar yoniq ekan. Behijolat telefon qilaverasizlar akalar. Bo'yi 1.50. Nomerni aytib yuboringlar. 99 lar. 99 lar 070 070 79 28. 79 28. Akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Molimiz juda go'zal narsa. Bo'yi 1.50. 1.50 dan ham asli yuqori ekan bo'yi. Lekin 1.50 ga olaverar ekansizlar. Molni zo'ri akalar. Aka ukalar, obuna tugmasini bosib qo'yamiz, like, подписка ni bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, doim shunday videolar chiqadi. Xo'raligi ham zo'r ekan molni. Oxirlargacha yalab tashlar ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.